Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Sallanib, o'ylanib, bir qiz kelir nazlanib, shashlari jinalib, menda qoldim qiynalib, sallanib. Sizlar uchun chaqaloq chiqarish marosimi va sunnat to'y, beshik to'y, tug'ilgan kun hammasini o'tkazib beramiz. Hatto nomlarni qoldiramiz, nomlarga telefon qilib zakaz qilsanglar ham bo'ladi. Moskvadagilar, tanlovda hech qachon adashmanglar. Hamma sizlar uchun xizmatingizda. Qani oyoqlar sakrib o'ramiz, o'ynang. Assalomu alaykum, Nuriy Sudaqvoncha. Bu ikkinchi tabrik loyihamiz. Miyassar ayapamizni tug'an kunlar bilan tabriklaymiz. Farzandlar nomidan xudo qilib chiroyli qilib uyini tabriklab boramiz. Sizlarni kuzatib boring, Nuriy Studio bilan birga bo'ling. Tabriklar qilar kerak bo'lsa, pastdagi nomlarga telefon qilsalar, ota-onalaringizni, farzandlaringizni chiroyli qilib Nuriy Studio tabriklab boradi. Kuzatib boring, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Hammangizga katta rahmat. Mineka shu kelinimning tug'ilgan kuni ekan, xudoim. Uzoq yashag'ay, kelin og'ay, aq tugay, muradim maqsadiga yetgay. Tebrikliyimiz, daim qo'shaqlariga shukrat bilan. Allohning rahatini ko'rgan, 100 yoshlarga kirgan xudoim, Miyassar singlim. Ömring uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsin xudoim. Tabriklaringiz to'yini qilib, adamlar teng qatasi. Shu balamni uylantirib, kelin to'ylardiga men kelinning amalini shitib o'tirmoq nazib etdi. Balam bilan kelinim shaqartayla. Oh,
шығар қойланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойрама шығар қойланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойрама көрдім қалдым айрама бір жаннан айара туған құлан құз еді жабысқан сен жайрана көрдім қалдым айрама бір жаннан
Assalamu alaikum aziz dostlar. Hazır qoşulmasınız. Dostlar xında emas. 90 yılda qış yigitləri şunlar qaladı. Hürmet verən ajnias.